Muhammed Babur, selamun aleyküm, hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Bütün gruptan arkada kalardım. Çünkü grupta en yaşı kişkinesiydim, 14-15 yaşlıydım. Birinci saytta tüzgenimize, saytta şunu da birleştirgenimizde dadalar çıkken, bize YouTube'da Uzbekistan'daki analogini kımakçı bölgenimiz. Bilerdik o YouTube derecesi çıkamasligini. Envato degen bazar var, IT'cilerin hepsi biledi. Şu vaqtda Envato'ga kirmoqchi bo'lganmiz, Falcon degan loyihamiz bo'lardi. Envato uchun har xil elementlar sotadigan. Shu loyihada Unicorn loyihasi startupimizni yutgan. Umumiy 4 ta proyekt yutgan edi. Bularning orasida summani ochib aytingmi yoki shartmasmi? Umumiy hisobda $1000 yutganmiz o'zi. Hozir umumiy 1 yil bo'lgan bo'lsa, aynan SMM menejeri 25 tasi bilan eng kamida 1 oy ishlab ko'rdi. Rekord qo'yibsiz o'zingiz. Eng uzoq ishlagan odam bo'lsa. Eng katta qilgan ishlarimizdan shu Ideal Garments bo'lgan. U qanaqa katta proyekt qotganimizni men uni Google Maps'ini tayyorlayotganimni o'rganman. Rozi qila olmasangiz boshqara olmaysiz. Rozi qila olmasangiz ushlab qola olmaysiz. Rozi qila olmasangiz komandani unaqa shakllantira olmaysiz. Assalomu alaykum. Hammasi Najot ta'limdan boshlanadi loyihasida ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi mehmonimiz umuman olganda mezbon desa ham bo'ladi. Najot ta'lim SMM Pro kursini muvaffaqiyatli tamomlab, ayni vaqtda Najot ta'lim jamoasida marketing bo'limida bosh loyiha koordinatori va team leader sifatida faoliyat yuritayotgan Muhammad Bobur bo'ladi. Muhammad Bobur, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Muhammad Bobur, siz bilan birga ishlaymiz. Umuman olganda siz haqingizda ma'lumotlarga egamiz. O'zingiz haqingizda va bu sohaga kirib kelishingiz haqida gaplashsak. O'zi umumiy o'zim to'g'rimda gapirishimdan oldin meni o'zi men bo'lishimga sababchi bo'lgan ikkinchi inson sifatida to'g'risida gapirmoqchiman. Gapni shu tomondan boshlashimni juda ko'p sabablari bor, hozir aytib o'taman. Ya'ni ota-onam haqida. Ko'rsatuvni boshlanishidan oldin ota-onamga rahmat aytmoqchiman. Mana shu darajaga yetishimda, ya'ni insoniy omil sifatida juda ham ko'p yordam berishgan, shu o'qishimdan tortib hozirgi shu Najot ta'limmi marketing jamoasida ishlashimgacha juda ko'p qiyinchiliklarga, ham moddiy, ham ma'naviy va boshqa tomonlama qiyinchiliklarga sabr qilib, men uchun mehnat qilgan odam o'zi aslida ota-onam. Men misol uchun shunchaki o'zim bo'lganimda bu darajaga yetmasligini o'ylayman. Shuning uchun ota-onamga rahmat aytishdan boshlamoqchiman ko'rsatuvni. Xo'p, o'zimga keladigan bo'lsak, ismim Muhammad Bobur. Shu hamma kabi shu shablonli hayot bilan boshlaganman. Ya'ni bog'chaga borganman, keyin maktabga borganman, undan keyin kollejga kirdim. Kollejda shu Toshkent axborot texnologiyalar kollejda o'qiganman. Undan keyin Najot ta'limga kelganman. Lekin u jarayongacha bo'lgan muddatda, ya'ni kollejdan Najot ta'limga kelgungacha bo'lgan muddatimda bir vaqtda maktab bilan, kollej bilan birgalikda olib borgan ba'zi ishlarim bor. Umumiy hayot davomida qilgan ishlarim bor. Yoshligimda o'zi futbolchi bo'lishni orzu qilardim. Bu uchun yaxshigina harakat qilganman. O'sha boyga aytganimda, mening harakatim bilan birgalikda mendan ko'proq harakat qilgan ota-onam bo'lgan. Meni xohishimga, meni orzumga yetishimga yordam berishga harakat qilishgan. Bunyodkor futbol klubida o'ynaganman. Taxminan 6 yoshimdan beri. 6 yoshimdan boshlab bir 6 yilcha birga futbol o'ynaganmiz. Hozirga Bunyodkorda mana xalqaro komandada o'ynayotgan ba'zi yigitlar bilan birgalikda o'ynaganman. Ya'ni juda qattiq harakat qilardik. Undan keyin shunaqa muddatga yetganmanki, yo futbolni tanlashim kerak bo'lgan, yoki o'qish tanlashim kerak bo'lgan. Chunki men futbolni o'ynashim bilan birgalikda o'qishda ham, ya'ni ta'lim olishda ham yaxshi edim. Bu menga ta'lim olish ham yoqardi. Xo'p, nima sababdan futbolni tanlamagansiz? O'shanga hozir kelamiz. 5-sinflardan uje meni boshqa maktabga olib o'tib, shu chuqurlashtirilgan, yaxshiroq maktabga, ya'ni yanada ko'proq menga bilim bera oladigan, faqatgina men maktab darsliklaridan tashqari qo'shimcha darsliklar bera oladigan maktabga o'tkazishgan alohida. Vaqti kelgan, uje yo darsni tanlashim kerak, yo futbolni tanlashim kerak. Vaqt yetmay qolgan. Yo futbolga borish kerak yoki ko'proq o'zim ustimda ishlab o'qib o'rganishim kerak bo'lgan. Keyin men holatdan kelib chiqib turib ta'limni tanlaganman. Chunki futboldagi qanchalik talant bo'lsa, boshqa bo'lsa ham holatlarni bilardim. Faqatgina futbolchi bo'lishingiz yoki faqatgina futbolda zo'r o'ynashingiz bilan yetib borib bo'lmasligi to'g'risida bilardim. Shuni tushungan holatimda futboldan voz kechganman, sekin ta'limga o'tganman. Ta'limda o'qib o'rganib birinchi o'zi kompyuterga, IT ga kirib kelishim, bitta kompyuter kursiga yetaklab borishgan mani.
onam olib kelganlar. Taxminan 6-sinfmidan 7-sinfmidan kompyuter kursiga, shu kompyuter hozir rivojlanyapti, kompyuter o'rgangan dedilar. Bu bilan parallel ravishda men har doim yo ingliz tilini o'rganganman. Men shu bir 1-sinfligimdan boshlab yo 2-sinfligimdan boshlab men shu 18 yoshimgacha o'qidim-da ingliz tilini. Har doim mana general ingliz doimiy o'qib kelardim. Undan tashqari o'sha kompyuter kursiga borganman. Kompyuter kursiga borib yurgan vaqtimda bitta sherigim bo'lardi. U bilan ana chizishlarni, boshqa narsalarni, ana paintlarni ishlatishni o'rganardik. Kompyuterni umumiy ishlatishni qanaqa qilib yoqib o'chirish, eng noldan boshlab hammasini o'rganardik. Shu jarayonda menda 3D Max ga qiziqish boshlangan. Ya'ni 3D Max bilan ko'proq ish qilsa bo'lar ekan va uni misol uchun qisqa muddatda o'rganib turib, yaxshi daromad topsa bo'ladigan soha ekan degan tushuncha bilan boshlaganman, to'g'risi IT-ni. Va uni o'rganish o'zidan yaxshi kasb bilan bo'lgani bilan birga qimmat bo'lgan. Juda qimmat bo'lgan. Uni 3D Max'ni o'rganish uchun ishlatiladigan kompyuter ham anchagina qimmat bo'lgan. Ota-onamga aytganman, qiziqishimmi? Xo'p deyishgan. Unaqa darajadagi ya'ni kursda yoki kompyuterni qoplaydigan darajadagi anaqa bo'lmasa ham, daromad yoki boshqa ortiqcha pul bo'lmasa ham xo'p deyishgan. Lekin u kursga hali bormay turganman. Xo'p, shu qiziqishimni bilgandan keyin onam doimiy internetdan boshqa joydan zamonaviy kasb, mana shu arxitekturni yoki mana 3D Max'larni qidirib yurardilar. Bir kun kurs topib keldilar. Daryo uz bo'lardi u vaqtda, juda mashhur payt edi Daryo uzi. O'shandan bitta kurs topib keldilar. U hozir bilaman nima kursligini. U vaqtda onam ham bilmaganlar, men ham bilmaganman nima kursga borayotganimni. Full stack web programming degan kurs bo'lgan. Ya'ni full stack web dasturlash. Telefon qilib ko'rganman o'zim 3D Max'larni, dizaynlarni o'rgatasizlarmi deb so'raganimda, qaysidir ma'noda ham deyishgan. Men ham deyishyapti deb tushunganman. Borganman. Qachondan boshlanadi desam, ertaga keling, ertaga demo dars bor deyishgan. Darsga borganman. Zo'r bo'lgan dars, haqiqatda dahshat bo'lgan dars. Va menga yoqqan. Boshlaganman o'qishni, o'rganishni o'sha yo'nalishda. Dasturlashga borayotganimni bilardim, lekin nimani o'rganayotganimni bilmaydigan holatda o'rganganman. Ya'ni full stack o'rganayotganman. Full stack nomi dasturlashni o'rganganman. Dasturlashni o'rganayotganimni koding qilayotganimdan bilardim. Lekin aynan nima yo'nalish u vaqtda bilmas edim. Masalan, dasturlashga kirganingizdan keyin frontend bo'ladi, backend bo'ladi yoki boshqa yo'nalishlar bo'ladi. U narsani bilmas edim. Prosta dasturlashni o'rganganman deb o'ylab o'qib o'rganib boshlaganman. Shu zaylda bir 9 oy o'qiganman. 9 oy butun guruhdan orqada qolardim, chunki u guruhda eng yoshi kichkinasi edim, bir 14-15 yosh edim. O'qiyotgan vaqtimda menga o'zi o'tdi ko'proq bilmasam ham boradigan jihatim shu kompyuterni o'rganing, internet bor o'tdi va shu bilan men nimadir qila olaman degan maqsadda borib o'rganman va 9 oy o'qib, oxiri o'sha tegi jamoa bilan IT komanda tuzmoqchi bo'lganmiz. IT komanda tuzamiz deyishgan o'tdi va ustozimiz aytganlar, kelinglar, shu yerda o'zingizlarni ustingizda ishlanglar, stajirovka qilinglar, qaysidir ma'noda stajirovka qilinglar va o'zingiz uchun zo'r bo'ladi deb turib aytganlar. Undan tashqari u jamoa bilan biz startup qilmoqchi bo'lganmiz, onlayn ta'limga asoslangan startup qilmoqchi bo'lganmiz. Onlayn ta'lim, ya'ni onlayn tarzda boshida IT-ni, undan keyin zamonaviy hozirgi zamonaviy kasblar mashhur bo'lib ketgan zamonaviy kasblarni hammasini onlayn shaklda o'rgatadigan platforma tuzishni boshlaganmiz. Birinchi tuzgan saytimizni eslayman, linda.com degan sayt bor. Linda orqali juda ko'pchilik dasturlashni o'rgangan. O'sha saytni maketini o'shanga qarab turib tuzish boshlagan edik. Adashmasam o'shanga qarab turib tuzish boshlaganmiz. Bir 7-8 ta endi dasturlash tugatgan, hali dasturlash bo'yicha bir amaliy ishlar qilib ko'rmagan kurs davomida bolamiz. Ya'ni haftada 3 kun 2 soatdan o'qirdim, bo'ldi. O'sha vaqtda borardim, unda ham hammadan orqada qolib kod yozardim. Shuning uchun hali nima qilayotganimizni, dasturlashdagi juda ko'p terminlarni dash tushunmas edim. Menga o'rgatilgan bo'lsa ham, hozir qarasa juda sodda deb terminlar. Keyin o'shalar bilan dasturlashni boshlaganmiz. Birinchi saytni tuzganmiz, saytni shundoq birlashtirganimizda dabdalash chiqqan. Qanaqasiga dabdalash chiqqan? Hammamiz alohida-alohida maketlarni, bo'limlarni qilib chiqqanmiz, keyin biz uni birlashtirishni hisobga olmaganmiz. Birlashtirsak, men ishlatgan misol uchun terminni u ham boshqasi ham ishlatgan, ya'ni class deydi. Classni boshqasi ham ishlatgan. Shuni hisobidan uni kodi meni kodimga ta'sir qilib, hamma yo dabdala bo'lgan. Shunaqa qilib, sekin-sekin harakat qilib o'rganishni boshlaganman dasturlashda. O'sha dasturlash jamoasi bilan keyin uni tuzatishga harakat qilganmiz. Men u yerda bir 3 yilcha ishlaganman. Eslayman, shu taxminan 3 yil bo'lsa, 3 yil davomida o'sha veb-saytni tuzganmizda. 3 yil davomida veb-sayt tuzganmiz. Endi uje bu bizani
zor bilmemiz bo'lmaganidan yoki boshqa narsadan emas edi. O'sha bitta amaliy mashq qilgandan keyin, amaliyot bilan qanaqa o'sish mumkinligini bilgandan keyin, doimiy amaliyot qilib, doimiy o'zimga kerak bo'lsa, kerak bo'lmasa, veb-saytni yasardim. O'tdi juda ko'p startaplar qilardik. Qanaqa startaplar? Biz YouTube va O'zbekistonning analogini qilmoqchi bo'lganmiz. Nega? Bilardik-ku YouTube darajasiga chiqa olmasligini. Lekin qarardik, Moverus bor edi yoki shunga o'xshash boshqa saytlar bor va ular orqali yaxshi daromad topsa bo'ladi. Prosta o'sha Urving'ni olib chiqa olsak, biz uni UXY'ni zo'r qila olamiz. Zo'r dastur qilib turib, ommaga tanita olamiz. Biz uni analog sifatida chiqarsak ekan bozorga reklama orqasidan yashab ketadi deb o'ylardik. YouTube keyin chet elda juda mashhur sayt bor, medium.com degan sayt bor. O'tdi. Siz maqola o'qishingiz uchun pul to'laysiz va odamlar maqola yozgani uchun kompaniya pul to'laydi. Ya'ni o'qiyotgan odam pul to'lash kerak, yozayotgan odam pul topadi undan. Shunaqa sayt tuzib qo'ymoqchi bo'lganmiz O'zbekistonga, to'g'ri kelmasa ham. Biz u paytda ularni o'rganish, bozorni o'rganish, bozor bu narsaga tayyormi, odamlar maqola o'qish uchun pul to'laydimi degan narsani umuman o'ylab ko'rmaganmiz. Envato degan bozor bor. Buni ancha IT-chilarning hammasi biladi. O'sha vaqtda Envato'ga kirmoqchi bo'lganmiz, Falcon degan loyihamiz bo'lardi. Envato uchun har xil elementlar sotadigan. Uni ham hamma elementlarini tayyor qilardik. Ya'ni biz 2 kishi, 3 kishi front endini qilsak, back endda biroz muammolar bo'lardi. U chiqmay qolgan. Undan keyin orada dasturlash bo'yicha dars berdim. Yana dasturlash bo'yicha dars berish bilan birgalikda dasturlash bo'yicha onlayn kurslar yozganmiz. Bu kurslar ham sotuvga chiqmasdan to'xtab qolgan. Bundan keyingi qilgan ishimiz kattaroq proyektlardan taklif tushishni boshlagan, veb-saytini tayyorlatish uchun eng katta qilgan ishlarimizdan men eslaganlarimdan hozir Ideal Garments bor-ku. Ideal Garments o'zi biladimi odamlar ish qilib? Custom ishlab chiqadi-ku Namanganda. Ideal mı? Ideal, Ideal Garments de o'zi. Jamo bilan o'sha Ideal Garments bo'lgan. O'sha O'zbekistonda ko'pchilik O'zbekistonda deb o'ylaydi uni. Kostyum shum ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Biz proyektni olib bilganmiz. Ularni Italiyada, boshqa davlatlarda, Yevropa davlatlarida showroomlargacha bor ekan. U qanaqa katta proyekt qotganimizni men uni Google Maps ni tayyorlayotganimda bilganman. Google Maps'ga showroomlarni boshqalarni joylashtirib chiqishim kerak bo'lgan. O'sha joyda bilganman, u вообще katta proyektku deganman. Uni front endini qilganmiz, back endini qilish jarayonida oxirida adashmasam topshira olmagan edik. Sababi korporatsiya edi-ku, korporatsiyami, mana shunaqa maqomda ishlaydi. Ular bilan ishlashda biroz muammolar bo'lgan. Ya'ni o'tdi ko'p menejerlar alishadi, boshqalar alishadi. Birinchi menejer talab qilgan narsa ikkinchi odamga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni undan keyin bir muddat biz uni tayinlab olsak, boshqa menejerga topshiramiz. U yana alishadi. Mana shunaqa holat bo'lib topshirmaganmiz. Oxiriga yetib bormagan edi va o'sha muddatda bizaga bitta bankka veb saytini tayyorlab berish uchun taklif tushgan. Koreyaning banki bo'lardi. O'zbekistondagi banki KDB degan, Korean Development Bank O'zbekiston mana shunaqa. O'sha bankka veb saytini tayyorlaganmiz. O'sha muvaffaqiyatli tayyorlagan loyihalarimizdan, ya'ni men dasturchi bo'lib bir oxiriga yetganini ko'rgan loyihalarimdan o'sha bo'lgan. Eng katta ishlarimizdan. Mayda boshqa ishlar, orada auditors boshqa loyihalar bo'lgan. Eng katta loyihamiz o'sha bo'lgan. Uni tayyorlanishi juda qiziq bo'lgan va ularni talabchanligi ham bizani oxiriga juda tez yetishimizga sababchi bo'lgan. Ya'ni bizdan shunaqa talab qilishardiki, butun jamoa bo'lib deganda butun ularni eng katta bo'lim rahbarlari ham kelib, o'zi birinchi o'rinda jamoani biz outsource ishlardik, in-house qo'ygan. Ya'ni biz ularni nomida ishlamasak ham, ularni ofisiga borib, o'sha anaqada Square'da asosiy ofisiga chaqirib, alohida bizga joy ajratib ishlatgani uchun juda anaqa bo'lgan. Xo'p, futboldan dasturlashga o'tganingiz tushunarli. Dasturlashdan qanaqa qilib marketing sohasiga kirib keldingiz? Men o'zi dasturlashdan marketingga kirib kelmaganman. Ya'ni dasturlashdan keyin ham bitta men uchun juda katta o'sish bo'lgan joy bor, jarayon bor. Dasturlashdan chiqishim karantinni boshlanishiga to'g'ri kelgan. Fevrallarda men dasturlashdan uzoq chiqib ketmoqman. Bo'ldi, men dasturlash bilan hali o'ylayapman, dasturlash bilan shug'ullanmayman yo'qmi, lekin hozirgi ishlayotgan joyimdan chiqib ketyotdim. Shu jarayonda o'sha ishlab turishim kerak bir muddat. U vaqtda hozirgidan farqli ravishda blog yuritardim. Telegramda blog yuritardim asosan. Facebookga ham ba'zi postlar qo'yib borardim. Blogim orqali juda ko'p menga imkoniyatlar ochilgan. Bu imkoniyatlardan o'sha mashhurroq bo'lgan dasturchilarni orasiga qo'shilib qolganman bir guruhga. Mana shunaqa kichkina guruhlar bo'lar ekan. O paytda juda kichkina bo'lganimga bu narsaga ahamiyat bermas edim. Bu odamlarni men unaqa mashhur yoki katta ustozlar deb o'ylamas edim. U yerda savol berib boshqa narsa qilib gaplashsa bo'lardi. O'sha blog orqali hozir bizda ustozlik qilayotgan Javohir Berdiyev bilan tanishganman.
blogimdagi ba'zi ma'lumotlarni ko'rib, kanallarga adashmasam share qilib, keyin meni blogimni yuritishga yordamlashmaysizmi deb taklif bilan chiqqan edilar. I boshqa ba'zi men hozir juda havas qiladigan odamlar kuzatardi. Keyin bir kompaniyaga homework degan onlayn ta'lim bilan shug'ullanadigan, onlayn ingliz tili va rus tilini o'rgatadigan o'quv markazi bor. O'sha o'quv markaziga copywriter kerak degan vakansiya qo'yishgan. O'sha vakansiya bo'yicha yozganman. Hech qachon vakansiya bo'yicha yozib ko'rmaganman. U vaqtda bir yosh edim. Endi kichkina bola bo'lganman va vakansiya bo'yicha yozib ko'rmaganimga hozir nima deb yozaman? Menda juda uni ichki qo'rquv bo'lgan, to'g'risini aytsam. Ichki qo'rquv bo'lgan va dasturchi bo'lganim uchun ham o'ylayman, juda introvert odamman. Juda ham introvert odamman, ya'ni odamlar bilan bu narsa menimcha sizlarga ham boshqalarga ham bilinadi. Bemalol gaplashib keta olmayman, bemalol mazza qilib gaplashib o'tira olmayman yoki ichimdagi narsani gapira olmayman. Endi shunaqa odam vakansiyaga yozishi, 7 yot begonaga yozishi, ham biroz kichkinaroq bo'lib yozishim men uchun biroz boshqacha bo'lgan. Yozganman. A yozsam odamga o'xshab gaplashyapti ham, ya'ni u ham oddiy odam ekan. Gaplashib shu copywriterlik nima uchun, qanaqa ish uchun yozayotganimni, copywriterlik nimaligini bilib yozgan odam emasman. Faqat maqola yozishni bilishim bilardim. Ya'ni maqolaligini ham bilmasdim uni yozayotgan narsamni. Ya'ni maqola bo'lib qanaqadir shablonlari, strukturalari bilan yozilish kerakligi, u hozirgi bilimim bilan aytganim, masalan, bir sotuvga, bir brand taniqligiga ishlashi, auditoriya bilan kommunikatsiyani yaxshilash kerakligini tushungan holatda yozmasdim. Ularga content kerak, men content makerman. Bo'ldi deb gaplashib, o'sha yerga ishga kirganman. Taxminan bir 15 kunmi, bir oycha ishlaganimdan keyin ularning veb-saytini, ular onlayn ta'lim bilan shug'ullanardi, lekin veb-saytini endi qurayotgan edi. Ya'ni o'sha vaqtda o'sha bozorga mos qilib Telegramda video darslar, matnlarni terib, videolarni terishardi. Keyin men taklif qilganman, veb-sayt qilish kerak, boshqa qilish kerak turib, keyin veb-saytni biz 3 tarmoqlama qilganmiz. Amerikanski bitta platformani ulaganmiz. Moslashtirmoqchi bo'lgan sayt shunaqasini topganmizki, unda uni hech kim moslashtirilgan saytligini bilmaydigan holatga keltirganmiz. Ya'ni u mijozlarga oson bo'lish uchun to'g'ridan-to'g'ri kirganda o'sha homework.uz domeni bilan kirish uchun-da, masalan, Coursera'da yoki boshqa saytlarda qilinsa, Coursera degan yozuv bo'ladi, adashmasam, linkda. Xullas, moslashtirganmiz, u saytini tayyorlab berganman. Yaxshi daromad olganman dastur sifatida. O'sha muddatda u jamoani rivojlanishiga yordam berishga qo'limdan kelgancha harakat qilardim. Taklif qilganman, to'liq marketingini olishi, ya'ni bu to'liq menga SMM beringlar deganman, SMM berishgan. Undan keyin men yana ko'proq nimadir qilmoqchiman deb taklif bilan chiqmoqchi bo'lib yurganimda, meni o'zimga taklif berishgan. Sizga masalan boshqaruv rahbarligini bermoqchimiz deb taklif berishgan. Bu taxminan 2 oy, 2,5 oy ichida. Ya'ni copywriter bo'lib boshlaganman, matn yozuvchi bo'lib boshlaganman. 2,5 oy yoki 3 oy ichida boshqaruv rahbari qilib qo'yishgan. Xullas, o'tda ishlab ko'rgan muhitimda nimalarni men o'zimga olganman, umumiyroq qilib aytadigan bo'lsam, 70 kishi bilan bir vaqtda ularga rahbar bo'lib ishlashni tushunganman. O'tda juda ko'p ustozlar, juda ko'p sotuv operatorlari bo'lardi. Shuni hisobidan jamoa juda katta edi. Hamma onlayn ishlagani uchun bizda ofis muammosi yoki boshqa narsalar bo'lmas edi. Lekin ofis bo'lmagani sababli o'shani kamchiliklari ham bo'lardi. Masalan, butun jamoani har kuni ko'rib turib, miting qila olmaysiz, kim qayerda qanaqa ishlayapti, u narsani bila olmaysiz. Uni o'ziga yarasha plus minus tomonlari bor. O'sha 70 kishi bilan ishlash bilan birga o'tda masalan, ishga olish qanaqa bo'lishi kerak, nimalarga qarab odamlar saralanadi, kimga qanaqa imkoniyat bersangiz, qanaqa parod qilyapti, mana shu narsalarni o'zim o'rganganman. Ya'ni kimlargadir imkoniyat berganimizda masalan, bizni yutqizgan tomonlarimiz bo'lgan yoki kimlargadir masalan, bizni o'zimiz yetarli darajada imkoniyat bera olmayotganimizni tushunganman. Ya'ni qanaqa boshqaruvchi bo'lish kerakligini. Eng muhimi 70 kishiga oylik berish nimaligini tushunganman. Ya'ni o'tdi men asoschi emasman. Ya'ni baribir bu asoschi, bu direktor, bundan so'ralaring desam bo'ladigan odam ham bor. Lekin shunaqa holat bo'lsa ham 18 yosh edim adashmasam shu vaqtda 70 kishi ga oylik berish mas'uliyati bo'lgan yerkamda. Chunki ular menga so'raydi, oylik vaqt keladi, hamma bitta vaqtda yozadi. Va ularga oylik taqsimlab topib, belgilab, ularni rozi qilib berish kerak. Rozi qila olmasangiz boshqara olmaysiz. Rozi qila olmasangiz boshqara olmaysiz. Rozi qila olmasangiz ushlab qola olmaysiz. Rozi qila olmasangiz komandani unaqa shakllantira olmaysiz. U ichki depressiyalar ko'p bo'lardi vaqtda. Chunki u paytda ham yosh bo'laman, ham unaqa boshqaruvni zo'r bilmayman. Men boshqaruvni o'sha yerda tajriba orttirib o'rganganman. Va eng muhim tomoni, masalan, qaysidir vaqtda jamoada pul yetishmovchiligi, qami kompaniyada bo'lishi mumkinligini unaqa zo'r tushungan vaqtlarim bo'lmagan.
Keyin o'shandan o'rganib, o'qib, o'rganib bilganman. Ujamo bilan yana bitta olgan narsam, startapni qanaq qilib ommaga olib chiqish kerakligini tushunganman. Boyiga dasturchilik faoliyatimda o'rgana olmagan narsam shu bo'lgan. Ya'ni dasturchilik faoliyatimda biz juda ko'p startap qilgan bo'lsa ham, ommaga olib chiqa olmas edik. O'tdi, ommaga olib chiqib, davlatda Unicorns degan loyihasi bor edi. O'sha Unicorns loyihasida qanaqa qilib unga tayyorlanish, qanaqa qilib ustozlar bilan ishlash, hamma o'sha startapni olib chiqishdagi etaplarni hammasini o'rganib chiqib, undan keyin umumiy startapni qanaqa yutishgacha o'rganganman. O'sha loyihada Unicorns loyihasida startapimizni yutgan, umumiy 4 ta proyekt yutgan edi. Bularning orasida summani ochib aytaymi yo shart emasmi? Umumiy hisobda $1000 yutganmiz o'zi. O'sha onlayn ta'limni rivojlantirish uchun Toshkentda ofis ochmoqchi bo'lganmiz. Vaholanki o'zi asoschi andijonlik yigit edi. Aka. Lekin Toshkentda ofis ochishimiz kerak deganimda ham yo'q demasdan ishonib butun jamoani olib kelganlar. Yani butun jamoani sekin-sekin yig'ish boshlayotgan bo'lganmiz. Ya'ni o'zlar bilan birga o'sha har xil bo'limlar bo'lsa, sotuv bo'limi, boshqa bo'limlar bo'lsa, ularni ham rahbarlarini Toshkentga yig'ishni boshlaganlar. Hamma har xil viloyatdan edi. Keyin ofis qildik, bu yerda ishladik. O'sha davomida men marketingni o'rgandim, boshqaruvni o'rgandim va bildimki, endi boyiga dasturlashdan o'zi chiqishimga sabab marketing bilan boshqaruvni bilmaganim edi. To'g'rirog'i boshqaruvni bilmaganim edi. Biz nimaga chiqa olmaymiz? Chunki bizda boshqaruv zo'r emas deb o'ylardim. Boshqaruvni o'rgandim, endi faqat boshqaruv yetmas ekan, endi marketingni ham o'rganish kerak degan xulosa paydo bo'lgan. Marketingni qayerda o'rgansa bo'ladi? Izlanganman. Najot ta'lim to'g'risini aytsam, shu ochilgandan boshlab kuzatardim. Chunki bizani boshqa birinchi men o'qigan o'quv markazi ham shu vaqtda ochilgan va ikkalasi bir xil produkt tavsiya qilardi. Ya'ni ikkalasida ham dasturlash kursi bor edi. Najot ta'lim doimiy kuzatib kelyotdim va najot ta'limni o'qish xohishi paydo bo'lish boshlagan. Men marketing o'rganishim kerak deyilgan va o'sha vaqtda grant e'lon qilingan. Lekin grant yuta olmaganman. Grant e'lon qilingan, birinchi bosqichdan o'tganman, suhbat bo'lgan, Ali aka bilan suhbat bo'lgan. Kim yig'itgan sizni suhbatni? Mana Ali aka yig'itganlar. Keyin bilmadim nimaga yig'itganlar, lekin shunda yana anu azart bo'lgan, mana shu o'quv markazida o'qiyman, zo'r bo'lib o'qiyman deb turib niyat bo'lgan. O'qish boshlaganmiz, birinchi ustozimiz siz bo'lgansiz. Ya'ni u vaqtda ham shunaqa birinchi marketing nazariya, undan keyin kompyuter savodxonligi, ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish, boshqa fichalar o'rgatilardi. Siz Abdulvosq akadan ham ta'lim olganmiz, oxirida Nodir akadan ham. O'sha paytda eslayman, siz o'qish davrida ham ishlardingiz. Qayerda ishlardingiz shu paytda? Homeworkda ishlardim vaqtda. Homework ish, aynan SMM bo'limida? Yo'q, boshqaruv bo'limida. Boshqaruvda ishlardim. Boshqaruv i marketing ham bizda bo'lardi, SMM. Keyin o'sha paytda Abdulvosq aytdi, Jahongir aka, shu Muhammad Bobur degan o'quvchi bor, siz ham o'qitgansiz. Nima deysiz? Shuni olsak dedi. Keyin aytdim, men o'qitgan paytda yaxshi feedback berganman, keyin shundan keyin adashmasam Abdulvosq qanday qilgan. Shunaqami? Shunaqa bo'lgan. Ben uje homeworkda ishlayapti ketyotdi. Bu yerda marketing o'rganayotganim, SMM o'rganayotganim qaysidir ma'noda foyda beryotdi har tomonlama. Bizaga ham bo'lib birinchi marketing nazariya o'rgatilgan. Bu yaxshi bo'lgan. Men marketing nazariyani, ya'ni nazariy tomonlama marketingga umuman bilmasligimni, qanaqa sohaligini zo'r tushunishni boshlaganman. Bu yerdagi SMM degan texnik bilimlar menda nisbatan bo'lgan. YouTube'ga video yuklash yoki boshqa narsalar emas, misol uchun eng sodda o'rgatiladigan narsalar Telegram, Facebook, Instagramlarga men shundoq ham chiqazib yurgan ishlarim bo'lgan. U tomonlama qiynalmaganman. Lekin marketing nazariyada ko'p narsa o'rganganman. O'rganish tan keyin tushunganmanki, men endi shu soha bo'yicha o'sishim kerak. Va homeworkda, ya'ni o'sha homework online maktabida men patologga yetib qolgan edim. Ya'ni men o'sishim uchun qanaqadir keyingi etapni o'zimga belgilay olmayotdim. Va o'sha vaqtda Abdulvosqadan taklif bo'lgan, taxminan unda 2-oyi yakunlagan edik. 4 oylik kurs bo'lsa 2-oyi yakunlagan edik. Shu homeworkda kim bo'lib ishlashimni so'raganlar, keyin bizning jamoada Abutekga ishga o'tmaysizmi deganlar. O'sish uchunmi deb so'raganman. O'sish uchun o'zi o'tish xohishim bor. O'sib bir muddat tajriba orttirsam bo'ladimi deb so'raganman. Tajriba orttirgandan keyin chiqib ketasizmi deganlar. O'zi men maqsadim shunaqa edi, ya'ni o'smoqchi edim shu yo'nalishda, bilim orttirmoqchi edim. So'raganimda unda bo'lmaydi deganlar. Faqat bitta yo'q bu yerda ishlasangiz bo'ladi. Part-time ishlash imkoniyati yo'q deganlar. Part-time men so'raganman, part-time bo'ladimi desam, part-time ishlash bo'lmaydi deganlar. Keyin yo'q unda men homeworkda qola qolaman deganman. Keyin bir muddat o'tgan, homeworkdan chiqib ketganman o'zim xohishim bilan. O'sha o'smayapman, o'sha o'sishim kerak, boshqa komandaga o'tishim kerak. U narsaga
uydagilarni ko'ndirish biroz qiyin bo'lgan. Chunki bitta sohadan o'zi dasturlashdan boshqa sohaga o'tdim. Dasturlashda bir yaxshi oylikka chiqqanda boshqa sohaga o'tib ketdim. Endi bunda ham bir uyga, bir uyga boradi-ku pul. Yaxshi pul borib turibdi. Endi yana boshqa sohaga o'taman deyapman. Uydagilar tushuntirishgan, mayli deyishgan. Men biz 100% rozimiz, lekin başka narsa tomonlarni hisobga olgan, baribir bolalik qo'ysan, shu tomonlarni hisobga olmayapsan. O'tda sarasi senga hozir topayotgan pulingni berishmaydi ve bu tomonlarni hisobga olib qo'ygan deyishgan. Nima bo'lsa bo'ldi deb takkal qilib, baribir o'rganishim kerakligini tushunib, keyin Abdosga kelib o'zim yozganman. Shunaqa taklif beruvdingiz, bu hali ham o'z kuchlarim deb yozganman. Keyin gaplashib siz bilan ham suhbat bo'ldi, adashmasam. Siz bilan suhbat bo'lgandan keyin apotekada ishlaganman 4 kun. 4 kun. Keyin adashmasam sizni tavsiyangiz bilan ha. Najot ta'limga o'sha Temur ekani oldariga suhbatga kirgan edim. Ha, o'sha paytda Abdulosiq Nodirbek Najot ta'lim marketing bo'limida mas'ullar edi. O'sha paytda guruhlar ko'payib ketgan, yangi guruhlar o'qimoqchi bo'lganlar ko'payib ketgan va marketingda mas'uliyatli mas'ul odam kerak edi. Shu paytda qaraganmiz jamoada, ya'ni kimdir berish kerak. O'sha paytda aytaman, Abutekda vazifasi Najot ta'lim uchun kadrlar yetkazib berishida eng asosiy vazifalardan bittasi. Va shunda biz majbur bo'lganmiz sizni berishga. To'g'risi oson bo'lmagan. Men majbur bo'lganman tavsiya qilishga, chunki Abutek ham alohida mustaqil proyekt bo'lgani bilan asosiy kuch baribir Najot ta'limga qaratilardi. Va shunda adashmagan ekanmiz, undan keyin ancha yaxshi ishlar bo'lgan. Temur aka keyin yaxshi feedbacklar bergan umumiy. Baribir bu narsa bizga yaxshi yoqqan, chunki ta'lim bergan ustoziga bu narsa yoqadi. Hattoki bitta jamoada ishlasa. Bu yaxshi bo'lgan. Mana hozir 1 yildan beri marketing bo'limida ishlab kelyapsiz. Rekord qo'yibsiz o'zingiz ham. Eng uzoq ishlagan odam bo'libsiz. Xo'p, Muhammad Bobur o'zi SMM menejerinin vazifasını mı? Yoki SMM Pro kursunu okutamız. Lekin kurs yakunida loyiha muallifi sifatida faoliyat yuritilyapti. Yoki bu qanaqa paradoks narsa? Misol uchun o'zi SMM mutaxassisining vazifasını mı? Yoki bu loyihaga mas'ul odamning vazifasi nima-yu? Undan nima talab qilinadi? SMM menejerdan ko'p narsa talab qilinadi-yu. Vaqti kelsa u biznesga bog'liq. Vaqt kelsa, misol uchun sertifikat chiqarish ham talab qilinadi. Shunday gapdan gaplasam bo'ladi. Bemalol. Chunki o'quv bo'limi tashkil qilinguncha, misol uchun SMM marketing jamoa, masalan, o'quv bo'limini ichini qilgan, qaysi ma'noda endi unaqa o'qituvchilar bilan gaplashib, o'quvchilar bilan so'rovnoma o'tkazish darajasida emas, eng kamida shu sertifikat, boshqa narsalarni bizani bo'lim xalqi yurar. Vaqt kelganda, misol uchun qaysidir guruh sertifikat olmaganiga gap eshitgan vaqtlar bo'lgan to'g'risi. Nimaga hali ham yuksak guruhga sertifikat olmadi degan gaplar bo'lgan. O'zi SMM menejer bilan mana tushunishim bo'yicha, hozirgi tushuncham bo'yicha, marketologga vazifasi o'zi bir-biriga yaqinligi aniq. Bizda juda ham bog'lanib chatishib ketgan desek ham bo'ladi. O'zi asosiy marketing asosiy vazifasi brand bilan auditoriya o'rtasida kommunikatsiyani yaxshilash va kommunikatsiyani o'zi umuman paydo qilib, keyin uni yaxshilab zo'r holatga keltirish bo'lsa, SMM menejer shu jarayonda turli xil vazifalarni, taktik vazifalarni bajaradigan inson hisoblanadi. Ya'ni bu qanaqa taktik vazifalar? Masalan, u marketolog strategiya tuzib beradigan bo'lsa, va shu strategiya asosida ish ketyaptimi yo'qmi, shu narsani asosan nazorat qiladigan odamni men marketolog deb tushunaman. U strategiya ba'zi mezonlar asosida tuzilgan bo'ladi. SMM menejer shu jarayonda marketologga berayotgan vazifalaridan kelib chiqib turib, vazifalarni bajaradigan inson sifatida qarasak bo'ladi. Endi korxonada yo bitta marketolog bo'lish kerak, yoki biznes egasini o'zi marketolog bo'lishi kerak. Ya'ni biznes egasi kamida marketingga yaxshi tushunishi kerak. Umumiy shuni bilaman. Men uchun eng boshqacha bo'lgan tomoni bizani guruhdan bitirganlar, o'zi biz adashmasam SMM Pro 4-chimi guruh bo'lganmiz. Men bilan birga bitirganlar 2-tami 3-ta bo'lganda. Ya'ni meni guruhimdan 3 kishi yoki 4 kishi bitirgan edi. 20 kishi bilan boshlab. Undan oldin guruhlar grant bo'lgan edi adashmasam, lekin uni ikkinchi kasb sifatida o'rganib, ikkinchi kasb sifatida ishlab, ya'ni uydan turib daromad toping, unaqa narsalarga ancha bor ekan hali bu sohada. Agar siz muvaffaqiyatli yuritmoqchi bo'lsangiz, bor uydan turib yuritayotganlar bor, lekin ular natija ko'rsatyaptimi yo'qmi? Ular yuritayotgan brand nimadirga erishyaptimi yo'qmi? U narsani bilmaymiz-da. Shuning uchun u bolalarning harakatida yoki umumiy hozir misol uchun juda ko'p
hozir o'zim ham dars berayotganimda bilamanki, ikkinchi darajali kasb sifatida qarash, harakat qilmaslik, o'zini ustida ishlamasliklar juda ko'p kuzatiladi. Va o'zini ustida ishlash deb bu faqat ustoz tomonidan berilgan vazifani bajarish emasdi. Ustoz bergan vazifadan tashqari o'zini ustida doimiy ishlab borish, ya'ni o'sha sohani o'rganish uchun o'zi kurs qidirish, o'zi videolar ko'rib turib o'rganish, mana shu narsa o'zini ustida ishlash deb hisoblayman. Berilgan o'sha bir dunyo vazifani bajarishdan tashqari demoqchiman. Albatta, bu narsa agar jamoaviy bo'lsa bu zo'rda. Ya'ni guruhda mana o'zingiz ham dars beryapsiz. Chunki ustoz siz savolingizga javob berishga doim tayyor bo'ladi. Agar siz misol uchun Google'dan topsa bo'ladigan ma'lumotni Google'dan olib, tajribada o'tgan narsani bilishga harakat qilsangiz, siz shunda rivojlanasiz. Ya'ni siz savollar saviyasini ko'tarishga harakat qilish kerak o'zi o'qiyotgan odam. Shunda yaxshi bo'ladi. Jamoaviy ishlash deganingizda bitta narsani qo'shib ketmoqchiman. O'zi mana guruhga kirganmiz, siz ham shu guruhga kirgansiz, men ham kirganman. SM Pro N40-guruh. O'sha guruhda ko'rganman haqiqiy jamoaviy ishlashishi. Ya'ni haqiqatda ikkiga siz o'zi birinchi oyda siz dars o'tganingizga ikkiga bo'lib qo'yib, bolalar bir-biri bilan raqobat bo'lardi o'tdi. O'zaro men misol uchun jamoaviy vazifa beramanmi, boshqa vazifa beramanmi? Ham raqobat, ham kerak vaqtda qo'llab-quvvatlov bo'lardi. Va boshqa guruhlar ham shunaqa bo'lishini men xohlaganman. U guruhga qaysi ustoz dars o'tgan bo'lsa, masalan, Shavkat dars o'tgan, adashmasam Sardor TikTok darsini o'tgan bo'lsa, ularda ham meni o'zimdan so'rashganda, shu guruh men o'qiting, shu guruhga men dars o'tay deb turib so'rashgan. Najot ta'limiga kelishdan oldingi Muhammad Bobur bilan hozirgi Muhammad Boburda o'rtasida qanaqa farq bor? Bu savolni men mamnunligicha tushunaman. Najot ta'limda SM Pro kursini o'qigan Muhammad Bobur o'rtada, keyin Najot ta'limda hozirga yetganingizda ishlagan Muhammad Bobur. Najot ta'lim SM Pro kursida o'qigan jihatdan aytadigan bo'lsam, u joyda men ko'proq nazariy bilimlarni o'rganganman. Marketing nazariy, umuman marketing nimaligini ko'proq o'rgangan bo'lsam, keyin ishlab boshlaganimdan keyin o'zi Najot ta'limga kelishimga sabab faqat o'tdan taklif bo'lgan emas, ya'ni umuman u taklifni to'g'risida juda kam o'ylaganman. Asosiy o'ylagan narsam mana homeworkdan ketganimdan keyin men kattaroq komandaga borib qo'shilishim kerakligini bilganman. Endi bo'lib ham Najot ta'lim bu yo tomondan qaraganda hozir ham menimcha shunaqa bo'lsa kerak, juda mashhur kompaniya hisoblanardi. Ijtimoiy tarmoqlarni zo'r yutayotgan, hamma tomonlama zo'r. Shunaqa kompaniya qanaqa ishlar ekan deb qiziqqanman. Ham boshqaruvchi sifatida, ham boshqa tomonlama marketingini qanaqa qilar ekan, ularda protsess qanaqa ekan, qanaqa avtomatlashtirishgan ekan jamoani deb turib ko'rishga qiziqqanman. I jamoaga kelganimdan keyin bu yerdagi insonlar, yodagi insonlar bilan inson shaklida bir xil, lekin harakat jihatidan boshqacha holatlarni ko'rganman. Men birinchi o'zim ko'rgan narsa o'sha paytda Abutekga birinchi 4 kun ishlaganimda Abutekda bolalarni, qizlarni ham kechasi bir 11 gacha qolib ishlaganini ko'rganman. Bolalar ertalabgacha ham ishlashardi, akalar. Ba'zilar 11, 12 gacha qolib ishlashardi. Bu men uchun, misol uchun, boshqacharoq tuyulardi. Chunki men o'ylardim, baribir qanaqa komanda bo'lsin, ertalab 9 da boshlansin yoki 8 da boshlansin, 9 da boshlansin, keyin kechki payt bir 6, 7 da ish tugashi kerak. Undan keyin jamoa uyga ketishi kerak deb tushunardim. Lekin jamoa o'sha vaqtda aslida o'sishi uchun, ya'ni hozir biz misol uchun shunaqa holatda ishlaymiz hali ham. Misol uchun 9 da kelsak, 6 da xohlagan vaqtimizda kelib ketish imkoniyatimiz bor. Lekin ungacha bo'lgan muddatda jamoa shakllanishi, o'sishi uchun butun jamoa birga harakat qilish kerakligini tushunganman. Bu o'sha kechalar uxlamasdan dars qilish, kechalar uxlamasdan vazifalarni bajarish, o'ziga biriktirilgan tezalarni bajarish, mana shu narsalarni tushunganman. Va professional bo'lishga, xato qilmaslikka, harakat qilishga kamida o'rganganman. Chunki bitta xato ham juda qadrlanardi, qo'shtirnoq ichida qadrlanardi. Ya'ni xato qilmaslik uchun maksimal harakat qilardim. Shu narsani o'rganganman. Va ko'proq tahlil qilishni va analitika qilishga harakat qilardim. Ya'ni oldindan nima xato bo'lishi mumkinligini analitika qilishga va o'sha narsaniga men oldindan yechim berishga yoki o'sha narsaga tayyor turishga harakat qilishni o'rganganman. Najot ta'limda o'zi SM Pro kursidan ko'ra ochiq aytadigan bo'lsam, Najot ta'limda bo'lgan amaliyot davrida juda ko'p narsa o'rganganman. Bo'lib ham o'sha birinchi bizda tashqi jamoa, ichki jamoa degan narsalar bor-ku, shu tashqi jamoadagi bosim bo'ladi. U atayin qilingan bosim bo'ladi. Ko'pchilik chidolmasin. Va ko'pchilik chidolmaydi. Ko'pchilik chidolmasligi misol, hozir umumiy 1 yil bo'lgan bo'lsa, aynan SMM menejerni 25 tasi bilan eng kamida bir oy ishlab ko'rdim.
30'dan ko'pi bilan bir oydan kam ishlaganlar ham bo'lganda hisobga olsak, 30'dan ko'p odam alishib ketdi. 1 yil ichida. Hozirgi shu jamoa kelgungacha 1 yil ichida 30 ta odam alishib ketdi-da. Bu juda katta raqamlar deb o'ylayman mening fikrimcha. Chunki siz har safar yangi SM manager keladi, unga eng noldan boshlab tushuntirishingiz kerak, hamma narsani o'rgatasiz. Qaysidir jihatda u qaysidir holatda nimandir ko'tara olmaydi yoki qaysidir holatda epla olmaydi. Xullas o'zini xohishi bilan ketadi. Eng qizig'i o'zi xohlab ketadi. O'zini bosimni ko'tara olmaganlar yo o'zimni ishimni epla olmayman deb turib ketadi. Shu jihatlardan professional bo'lishga harakat qilganlar qolishini tushunganman. Najot ta'lim marketing jamoasida kimlar ishlay oladi? Qanaqa bilim, ko'nikmaga ega bo'lgan, qanaqa bir statusga ega bo'lgan insonlar ishlay oladi? Najot ta'limda shu hamma biladigan farosatli eng ko'p ishlatadigan, o'zi eng ko'p eshitgan so'zimiz ham, eng ko'p ishlatiladigan so'z ham farosat ko'p. Birinchi o'rinda farosat. Lekin oldin faqat farosat bo'lsa bo'ldi deb o'ylardik. Qolganini o'rgatsa bo'ladi, lekin aslida u odamda bo'lsa va o'zini ustida shu narsani rivojlantirishni tavsiyagan bo'lardim. Analizga qila olish, tezkorlik, ya'ni ish vazifa bo'lganda tezroq bajarish, jamoaviy ishlash juda muhim narsa. Ya'ni jamoaviy ishlash deganda siz kimgadir vazifa berdingiz, uni urushib so'ramaysiz, hech qachon. Urushib so'rasangiz, butun umr urushaverasiz u bilan. U bilan ishlagan muddatingizda doim urushaverasiz. Odamlar bilan ishlash, ular bilan gaplashish, ulardan vazifani to'g'ri holatda talab qilish, bilish kerak bo'lgan insonlar ishlash kerak deb hisoblayman. Undan tashqari, shu analitika qilib, oldindan muammoni ko'rib, o'sha narsaga yechim bera oladigan odam bo'lsa, ya'ni problem solving deyiladi-ku. Masalan, qaysidir holatda dizayner ishga kelmasa, boshqa dizaynerlarga qildirishga to'g'ri keladigan vaziyat bo'ladi. U najot ta'lim bo'lsa, najot ta'limda ham bo'ladi bizda ham. Hajdir dizaynerlarga telefonni ko'tarmaydi, kimdir kelmagan bo'ladi ishga, lekin o'sha vaqtda post chiqish kerak bo'ladi. Tezkorlik bilan chiqish kerak bo'lgan postlar bo'ladi. Shuna holatda siz bo'ldi dizayner yo'q ekan, endi olam guliston emas. Harakat qilib dizayner topib ishlata oladigan insonlar ishlaydi deb o'ylayman. To'g'ri, shu o'rinda bir qo'shimcha qilmoqchiman. Bu narsa ham ko'p aytiladi, o'sha farosatga o'xshab. Agar sizda intizom bo'lsa, va bardavomlik bo'lsa, misollar ham keltiriladi. Agar kitob o'qish bu intizom bo'lsa, ma'lum bir kitobdan o'qishni boshladingiz, uni oxiriga yetkazish bu bardavomlik bo'lsa, bu ikkalasini ushlagan odam yaxshi rivojlana oladi. Ya'ni sizga qanaqadir topshiriq berilsa, uni muhimlik darajasini aniqlay olish degan bir juda katta san'atdir va uni oxiriga yetkazishlik bu ilm. Bu ikkalasi agar sizda bunaqa ko'nikmalar bo'lsa, siz faqatgina Najot ta'lim jamoasida emas, istalgan jamoada rivojlana olasiz. Va yana bitta narsa bor, ya'ni bu jamoada kafolat beriladi. Siz bilan birga o'qigan insonlardan siz tajribangiz ortiq bo'lsa ortiq bo'ladiki, kam bo'lmaydi degan va'da bor va bu va'da o'zini oqlab kelyapti. Xo'p, Muhammad Bobur, o'zingiz mana shu yo'llarni bosib o'tgan inson sifatida va ma'lum bir shogirdlarga ustoz bo'lgan inson sifatida bu sohaga kirib kelayotgan do'stlaringizdir, misol uchun tengdoshlaringiz yoki ukalaringizga qanaqa tavsiya bera olasiz? Umumiy qaysi sohani tanlash kerak, qanaqa yo'nalish tanlash kerak desa, o'zi oldin men tavsiya qilardim, qaysidir sohani o'rgangan yaxshi bo'ladi deb tavsiya qilardim, lekin o'zi unaqa emas ekan. Chunki u sohani sizni anaqangiz bilan, sizni targ'ibingiz bilan o'rganyapti, lekin o'zida qiziqish yo'q. U narsaga vaqti o'zida xohish yo'q, o'zida baribir har bitta sohaga qisman bo'lsa ham qanaqadir skillar kerak bo'ladi, ya'ni qobiliyatlar kerak bo'ladi. O'sha narsalar yo'q bo'lsa, u o'rgana olmaydi, tabiiyki. Shuning uchun o'rganishdan oldin, masalan, IT ni o'rganmoqchiman yoki boshqa yo'nalishni o'rganmoqchiman, men o'ylashim bo'yicha birinchi o'sha yo'nalishni o'rganish kerak. Ya'ni o'sha sohani o'rganish kerak. Endi soha tanlash uchun turli xil sohalarni o'rganib chiqish kerak. Ma'lum bir sohalarni to'g'risida ma'lumotga ega bo'lib ko'rish kerak. O'zi bu bo'yicha Murod Nazarovni formulalari bor-ku. O'zi men nima qila olaman? Qaysi biri menga yoqadi va qaysi biriga odamlar pul to'laydi? Shu narsani yozib chiqish kerakda o'zi ish topish uchun. Lekin yangi soha o'rganayotganingizda ko'proq baribir odamning ko'nglida nimadir bo'ladi. Men IT o'rganaman deydi. Keyin IT o'rganmoqchi bo'lgan juda ko'p mening kursdoshlarim, sinfdoshlarim, boshqa bolalarga men kurslarni, master-klasslarni tashlab beraman. Master-klasslarni beraman, ochiq darslarni ko'rib chiqqin. Qaysi birida senda ko'nglingda sal bo'lsa ham iliqlik bo'yapti. Shundan kelib chiqib turib, tanlagan deb turib tushuntiraman. Keyin u aytadi, menda dizaynga bo'ladi. Bo'ldi. Menda SM-ga, dizaynga, kimdadir dasturchilikka misolchi qiziqish bo'ladi. Birinchi o'rinda baribir o'rganish kerak bu narsani. Nimaga o'rganyapti? Nima qilmoqchi u soha bilan? Pul uchun o'rganyaptimi? Endi soha tanlab bo'lgandan keyingi jarayon bo'lsa,
Agar siz o'sha sohada o'zingizni ko'rayotgan bo'lsangiz, men misol uchun dasturchilikda o'zim ko'rganman, lekin dasturchilikda katta pul topmaganman. Ya'ni faqat pul topish uchun o'rganmaslik kerak. Va o'sha sohada ko'rayotgan bo'lsa, davomiy o'rganish kerak. Keyin boyidagi dasturchilikda ishlagan bo'lsam ham, o'zimni ko'rgan bo'lsam ham, vaqt kelganda siz chiqib ketmoqchi bo'lsangiz, chiqib ketish uchun sizda resurslar bo'ladigan bo'lsa albatta, ya'ni resurslar deganda u vaqt, moddiyat, boshqa jihatlar bo'ladigan bo'lsa, ota-ona tomonidan ishonch bo'ladigan bo'lsa, o'shanda chiqib ketish kerak. O'sha tavakkal qilib kirmoqchimisiz? U o'sha moddiyat, boshqa jihatlarni o'ylash kerak, ya'ni ota-ona roziligi, bitta ishdan ikkinchi ishga o'tishda, bitta kasbdan daromad kelib turgan kasbdan boshqa kasbga o'tishda u yaxshilab o'ylash kerak-da. Hamma tomonlarni analiz qilish kerak. Ko'pchilik tavakkal qilganlarni bilaman, jamoaga ham kelgan bolalar bor, ya'ni men jamoaga olishimdan oldin boshqa joyda ishlayotgan bo'lgan, ishga kirish jarayonida, tashqi amaliyotga kirish jarayonida men taklif qilib chiqqanimda tushuntiraman har doim. Bunaqa jihatlari bor. Boshida tashqi amaliyotda masalan oylik berilmaydi. Undan keyin ham boshida hali asosiy jamoaga qo'shilguncha u faqat ehtiyojlaringni qondiradigan darajada oylik bo'ladi deb tushuntiraman. Shunaqa tushuntirilgan holatda bo'ldi men bosaman deb kelgan bolalar bor. Lekin bir oyda, ikki oyda har tomonlama sinib qolganlarni bilaman. O'zi ko'p yigitlar, ko'p bolalar 2 oy, 3 oyda sinishadi. Kimdir moddiyat tomonidan, kimdir ishlarni eplolmaydi, kim uchundir vaqtida SMM uchun emas. Shu narsalarni tushunadi. Masalan, SMM uchun emas bo'lgan bolalarni ham ko'rdik birgalikda. O'zi men uchun SMM emas ekan, menga SMM kerak emas ekan, yoki men bosimda ishlay olmas ekanman, men bunaqa tartibda o'sa olmas ekanman deydi. Yoki men eplolmayman, menga ruxsat bera qolinglar, qiynalib ketdim deb turib chiqib ketganlarni bilaman. Shuning uchun yaxshilab oldin o'ziga analiz qilib olish kerak, sohibi uchunmi, yo'qmi? Va keyingi bir 6 oy, kamida 6 oy davomida bo'ladigan bosimga, ma'naviy ham moddiy bo'ladigan bosimga tayyor turish kerakda. Shunda keyin eplab keta oladi deb o'ylayman. Mana faoliyat davomida juda ko'pchilikni ko'rdik va boshida kimidir mana hozir siz shu prosesdasiz ayni vaqtda. Boshida bizda qanaqa bo'lgan, shu yangi hali unaqa amaliy tajribasi bo'lmagan odam keladi, unga oylar davomida o'rgatamiz, tayyor bo'ladi. Arzimagan sabablarga ko'ra ketib qoladi. Misol uchun boshida men tajriba olaman deb motivatsiya bilan keladi. U 2-3 oydan nariga o'tmaydi. Misol uchun oldin o'qishi xalaqit bermagan bo'lsa, keyin borib, ma'lum bir tajribani olgandan keyin, tashqariga faloncha summali kadrga aylangandan keyin nima qiladi? Uzr, men o'qishim bor, men ota-onam shunaqa deyapti. To'xta, sen falonda qaydi-yu degan narsa yo'qdi. Keyin bu borib bu normal holat deb bildik. Normal holat. Shuning uchun hozirda mana filtr boshida qo'yilyapti. Ya'ni boshida bosim bor. Bu bosimda kim o'ta olsa, kim marhamat shu jarayonlarda ishlasin va qadr topsin. Har bir insonning shunaqa energiya oladigan manbai bo'ladi. Siz nimadan energiya olasiz? Va umumiy olganda jarayonda juda ko'p ishlar bor va ularni tartibli ravishda, intizom bilan amalga oshirishlik uchun qanaqa ko'nikma bo'lish kerak insonda? Energiya olish masalasida o'zi hammada menimcha bir xil shablonli javob bo'ladi odatda. Biz oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz uchun va ota-onamiz uchun. Ya'ni inson oldiga qo'ygan maqsadlariga harakat qiladi. Odatda o'zi uchun ko'pchilik harakat qilmaydi. Ko'proq ota-onam shu narsani ko'rsin, men bilan faxrlansin, men uning yuzini yorug' qiladigan maqsadda harakat qiladi. Men shu narsaga kichkina qo'shimcha qilmoqchiman. To'g'riroq, men emas, bu narsani yaqinda osmondagi bolalarda chiqqan Bek Olimjon aytib o'tdilar. Ya'ni biz kelajakda eng kamida farzandimizni oldida uyalib qolmaydigan darajadagi ota-ona bo'lishimiz uchun, ota bo'lishimiz uchun nam zo'r bo'lishimiz kerak va shu uchun harakat qilishimiz kerak eng kamida deb turib. Ya'ni ba'zilar ota-onasini qadrlamasligi mumkin, lekin kelajakdagi o'zini o'ylash kerakdi. Men shu narsalardan olaman deb o'ylayman. Ya'ni uchalasini birlashtiradigan bo'lsam, oilam bilan birgalikda hozir oldimga qo'ygan maqsadimga erishish uchun kelajakda eng kamida farzandlarim uchun yaxshi bir inson bo'lish uchun, yaxshi bir ota bo'lish uchun harakat qilishdan va undan keladigan hozirgi harakatlarimdan kelayotgan natijadan olaman deb aytsam to'g'ri bo'ladi. Aka, hamdorlaringiz ko'payib ketadi endi. Muhammad Bobur, ajoyib suhbat bo'ldi. Va shu o'rinda men o'rni deb bilaman. Aytishim kerakki, ota-onangizga rahmat. Ya'ni sizni yigitni dunyoga keltirganligi uchun sababi buni Temur aka ham ko'p e'tirof qiladi. Ya'ni siz bo'limga o'tganingizdan beri, aynan hozirgi vaqtda ham juda ko'p ishlar tizimlashgan va umumiy olganda taktik jihatdan
değerli hatalarsız işleyemiz. Bundan keyingi işlerinizde muvaffaqiyat tilayman. Çerçemeyin. Sağ olun. Najot ta'lim.